Mehnatda qadr topgan insonlar umrining oltin davrini yurt ravnaqi, kelajak avlodning farovon hayoti uchun baxshida qilishadi. Zero yerga qadalgan urug' ertaga ulkan daraxt bo'lishi uchun ham katta kuch va e'tibor zarur. Olmaliq kon metallurgiya kombinatidek ulkan korxonaning rivojida o'z mehnati va tajribasini ayamay ko'p yillar davomida halol va samarali mehnat qilgan ishchi xodimlar esa doimo qadrlanadi. Jumladan, uzluksiz va kamchiliklarga yo'l qo'ymagan holda 25 yil ishlagan erkaklar va 20 yil ishlagan ayollar mehnat faxrisi, faxriy unvoni bilan taqdirlanishadi. Joriy yilning 2-iyun sanasida esa ushbu unvon kombinat tasarrufidagi mis erti zavodining 58 nafar ishchi xodimlariga tantanali ravishda topshirildi. Qayd etish kerakki, bu yil kombinat bo'yicha mehnat faxrisi unvoni 546 nafar ishchi xodimlarga nasib etdi. Shulardan eng katta natijani esa mis eritish zavodi qayd etdi. Bu 25 yil aytishga juda oson. Albatta bu 25 yil ichida shunday mehnat yotadiki, buning tagida uni tasvirlab berish so'z bilan qiyin. Bu darajaga erishishimizda albatta ustozlarimizga bergan o'g'itlariga amal qilganimiz tufayli deb o'ylayman. Buning uchun ularga tashakkur, rahmatlar. Mana shunday e'tibor bilan bizga mehnat faxrisi bergan mana shu kombinat rahbariyatlariga hammasiga rahmat. Mana bugun zavodimizda mehnat faxrisi unvonini nishonlash marosimi bo'lib o'tdi. Bir yerda 25 yil ishlashni o'zi bo'lmaydi. Bu 25 yil ishlash uchun sabr, toqat albatta talab etiladi. 25 yil ichida ko'pgina mashaqqatlar bo'lib o'tdi. Men istardimki, yoshlarimiz ham biz qatori mana shunday unvonlarga erishishini xohlar edim. Shuningdek, tadbir davomida Metallurg madaniyat saroyi badiiy havaskorlik jamoalari tomonidan kuy va qo'shiqlar, milliy va zamonaviy raqslar ijro etildi. Muxtasar qilib aytganda, ushbu nishon yurtimizda faxriylarga bo'lgan doimiy e'tibor va g'amxo'rlikning yana bir yorqin ifodasidir.